Xudoyo Parvardigor boshlanishi oxirigacha shunday xursandchilik bo'lsin. Bir-biring bilan urushma, talashma, sog' salomat o'ynab ko'r. Allohu akbar. Barakangni bersin. Hammangni zafaringni qutsin. Shoshilmay, talashmay, sekin, ha. Ha, молодец. Молодец. Otni minib kelyapti. Otni minib kelyapti. Qorani olib kelyaptimi? Oldiga sal hayda, Aka. Qarab turamiz. Qo'ydagi ketyapti. Chopavering baqa. Olib kelavering tribunaga polvon. Rayonimizning polvoni o'z do'stlar. Davlat aka raisni brasleti bor. Orqa Davlat aka raisning braslet nomli otlari bilan Davron polvon tashladi, omadlarini bersin Noravoy Mirni solimlariga. Bering. Salomni bering. Beramiz. Braslet nomli otlari bilan tashladi. Davron polvon omadlarini bersin. Barcha polvon abbozlariga omadlar tilaymiz. Mana ulog'imizni ochiq deb e'lon qilamiz. Rishton Somonchi maydoni, do'stlar. Birinchi marra solimlari, borasiz bir gilam, qaytasiz bir gilam bilan ko'pkarimiz boshlandi. Qaynab qaynab chopasiz polvonlar. Ey, pastga borib tushdimi polvonlar? Tushdimi? Diyorbek polvon pastga tashlab berdi. Tolib akamiz o'g'illari Farmon Hojibomizning Qora Qashqa nomlari bilan tashlab omadlarini bersin. Diyorbek polvon omadlarini bersin. Birinchi marramiz pastiga tashlab keldi, omadlarini bersin. Salqo'rg'on Farmon Hojibomizning Qora Qashqa nomlari bilan omon bo'lsin. Qani ikkinchi marra solimlari chopilyapti. Og'abek polvon, Ilyos polvon, Ilyos hoji akamiz o'g'illari Marg'ilon Mirzo hoji akamizning dizel nomlatlari bilan omon bo'lsin. Og'abek polvon, Sarqo'rg'on Ilyos hoji polvon o'g'illari Marg'ilon Mirzo hoji akamizning dizel nomlatlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Mana ikkinchi marra solimlari chapas polvonlar. Mana chiroyli kelyapti, zamonni ochib qo'ying. Zamonni ochib qo'ying. Mana chiroyli kelyapti, mahkam bo'ling. Omon bo'lsin. Olimlar, aziz do'stlar, yuqori marramizga Marg'ilondan Ozodbek chaqmog'i. Marg'ilon Ozodbek akamizning chaqmoq nomlatlari bilan Marg'ilon Qo'shtepa Sardor. Marg'ilon Qo'shtepa Sardor polvon, aziz do'stlar. Marg'ilon polvon shogird. Boralim polvon shogirdlari salomni bering. Marg'ilon Qo'shtepa Sardor polvon tashladi, yuqori marramizga omadlarini bersin. Pastki marramizga, aziz do'stlar. Yuqoriga tashladi Absamat polvon. Yuqori marramizga, aziz do'stlar. Bola Zoir To'xtasin hoji akamizning braslet nomlatlari bilan Molla Zoir To'xtasin akamizning braslet nomlatlari bilan Aziz Xo'ja polvon shogirdlari Uchko'prik Abdusamad polvon tashladi yuqori marramizga. Omadlarini bersin. 13 marra solimlari chopilyapti, aziz do'stlar. Qog'oz uzun. Qaynab qaynab chopamiz. 3 marra solimlari. Qarachi bilet bor edi. Mashinani qara. Ichini. Mana pastki marramizni polvon, aziz do'stlar. Rishton. O'zbekistondan Belmurodjon polvon, aziz do'stlar. Mangul. Mangul mamlakatlari bilan tashladi. Rishton Dilmurod polvon. O'zini Mangul mamlakatlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani chopamiz, harakat qilamiz, pastki marramizga choping. 4-marra solimlari. Qani pastki marramizga chopasiz polvonlar. Borasiz bir gilam, qaydasiz? Bir gilam bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Ha, bo'lyapti. Ya Dilmurod gazaki ko'cha keladi. Xo'p, Shukroy boshladi o'zi. Ko'plab narsa. Men qog'ozingda 1-2 qilib yozinglar bo'ldi. Lekin ha, 1-2 qilib yozmadinglar. Gap nima bu? Qani maydonga qaytib oling. Maydonga qaytib oling. Yuqori marramizga Sodirjon. Sodirjon polvon, azizlar, Mamon polvon o'g'illari. Dalalarini poytumor nomlatlari bilan Sodirjon polvon tashladi, aziz do'stlar. Mamon polvon o'g'illari dalalarini poytumor nomlatlari bilan omadlarini bersin. Qani 4-marra solimlari borasiz. Bir gilam, qaytasiz. Bir gilam bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Devonbegilar, samonga kelsa chek bering. Salom bilan chek bilan keng polvonlar. Qani samonni ochib qo'ying, otga buriladi. Rishtonni polvoni Asadbek polvon, aziz do'stlar. Xayrullo boysi. Xayrullo akamizning Boysun nomli otlari bilan Ashral polvon nabirasi. Marhum Ashral polvon. Oshirali polvon nabirasi, aziz do'stlar, omadlarini bersin. Rishtonni polvon Asadbek polvon Boysun nomli otlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Yuqori marramizga Farg'ona Marg'ilon Orif polvon, aziz do'stlar. Oltariq Iskandar shoh ko'k bo'risi. Iskandar shohning ko'k bo'ri nomlatlari bilan tashladi. Oltariq Iskandar shohning, aziz do'stlar, ko'k bo'ri nomlatlari bilan Orif polvon tashladi, omadlarini bersin yuqori marramizga. Qani 5-marra solimlar chiroyli kelyapti. Qani halollik Ismagles keldi yuqori marramizga. Qani halollik. Bayroqqa intilib choping. Katta kenagas. Pastki marramizga katta kenagiz Dilmurod akani o'g'li. Dilmurod akamiz o'g'illari Tamam. Davron polvon tashladi, omadlarini bersin. Dadalarini Erkatoy nomlatlari bilan omadlarini bersin Davron polvon. Qo'sh tegirmon Tohir akamizning Jumatoy nomlatlari bilan Omadjon polvon tashladi. Obidjon polvon omon bo'lsin. Obidjon polvon Qo'sh tegirmon Tohir akamizning Jumatoy nomlatlari bilan tashladi. Salom bilan kelgan polvonlar, cheklarimiz bor. Obidjon polvon tashlagan yuqori marramizga Qo'sh tegirmon Jumatoy nomlatlari bilan tashlagan omadlarini bersin. Balon bilan chek bilan do'stlar. Navoiy Umid akamizning Samo ko'k nomlatlari bilan tashlab keldi. Navoiy Umidjon akamizning Samo ko'k nomlatlari bilan Arabjon polvon pastki marramizga bol bo'lsin. Solimni bering. Hali 7-marra solimlari. Yuqori marramizga o'qchidan az do'stlar Shohjahon polvon Bobot Erkin hoji akamizning shokolad davlatlari bilan Aziz hoji akamiz shogirdlari omon bo'lsin. Bobot Erkin hoji akamizning shokolad davlatlari bilan tashladi. Shohjahon polvon omadlarini Sherali fermerdan ham zolimlar keldi. 200 ming so'm. Omon bo'lsin. Og'ajolaga kelib keting so'rashyapti Sarqo'rg'on. Pastki marramizga So'xdan tadbirkor Gulxan Boytumor. So'xdan tadbirkor aziz do'stlar Gulxanboy. Gulxonboy akamiz otlari bilan Jasur polvon Rishtonli polvoni Jasurbek polvon tashladi, omadlarini bersin. Harakat qilamiz. 7-marra solimlari chopilyapti. Yuqori marramizga Bog'dod Qo'shtagirmon marhum Farhod polvon o'g'li Laziz polvon aziz do'stlar. Dashdan Erali akamiz oti Erali polvon oti bilan solimni bering. Laziz polvon tashladi. Mashhur polvonlarimizdan Qo'shtagirmonni polvon aziz do'stlar Farhod polvon o'g'illari Dashdan Erali akamiz otlari bilan tashladi, omadlarini bersin. Qani chiroyli kelyapti. Qani samonga chiroyli kelyapti. Qani halolni isbotlaysiz. Qani harakat qiling. Omon bo'lsin. Dilmurod polvon, Dima polvon. Polvon bilan chek bilan keling. Pastki marramizni polvon aziz do'stlar. Marg'ilon Alisher hoji akamizning yulduz nomlatlari bilan Marg'ilon Qo'shtepa G'iyosiddin polvon tashladi, omadlarini bersin. Ebey polvon jiyanlari yuqori marramizga aziz do'stlar Toji qishloq Dilmurod polvon Admiral Unzavod Rashtxon akamizning 505 nomlati bilan omon bo'lsin. Rifat akamiz tarbiyasidagi ot. 8-marra solimlari chopilyapti. Qo'ylab chopas polvonlar 8-marra solimlari. Borasiz bir gilam, qaytasiz bir gilam bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Ko'tar polvon. Holi mahkam bo'ling Sarvar polvon. Yasha Sarvar polvon. Holi halollaysiz. Holi Yodgorjon polvon mahkam bo'ling. Bunyod polvonga o'tdi. Bunyod polvonga o'tdi. Hali pastki marramizga choping, maydonga qaytmang polvonlar. Hali maydonga qaytib olasiz. Yuqori marramizga Dilmurod polvon, Dima polvon aziz do'stlar. Admiral Unzavod Rashtxon akamizning 505 nomlati bilan tashladi. Maydonga tushmay polvon ularimiz bekor bo'lib qoladi. Bunyod polvon holi halollaysiz. Bunyod polvonda bordi taka. Omon bo'lsin. Shogirding ham yaxshi. Sog'otali polvon ukalari. Ba'zi Ha? Necha deydi cho'pchak? Xonidan ko'tarildi. Xoni yuqori marramizga qarab, xoni halolli pokli chiroyli kelyapti. Samanda ochib qo'ying, keldi yuqori marramizga. Omon bo'lsin, halol. To'qqizinchi marra solimlar aziz do'stlar. 9-marra solimlar e'lon qilamiz. Borasiz bir gilam, qo'ydasiz. Bir gilam bilan ko'pkarimiz davom etyapti. O'qchidan Behzod polvon aziz do'stlar. Ot aka. Solimda oy solim. Bunyod polvon. Davom etinglar, Kozik. Abror akamizning imkon nomzodlari bilan tashladi Behzod polvon. O'qchini polvoni. Ahror akamizning imkon nomzodlari bilan omon bo'lsin Behzod polvon. Pastki marramizga Rishton. Bunyod polvon tashladi, omadlarini bersin. Ot. Tulpor choyxona Ahror akamizning Atilla nomlari omadlarini bersin. Ahilli nomlatlari bilan solimni qayta aytayapti. Bunyod polvon omon bo'lsin. Ona harakat qilamiz, chopamiz polvonlar. Rishton Zardor polvon aziz do'stlar. Dadalarini Spartak nomlatlari bilan Dadalarini Spartak nomlatlari bilan tashladi, omadlarini bersin. O'tkirbek polvon aziz do'stlar yuqori marramizga palvon bilan chek bilan O'tkir polvon ham dadalarini 90 nomlati bilan tashladi, omadlarini bersin. O'tkir polvon dadalarini 90 nomlatlari bilan tashladi. Omadlarimiz davom etyapti. Polvon rasmda ketdi menimcha. Qani Rasul polvonmi, mahkam bo'ling. Sarqo'rg'on Rasul polvon mahkam bo'lasiz. Bunyodda jamisi. Do'stlikda soat shogirdida. Qani mahkam bo'ling, chiroyli kelyapti. Doston polvon halollaysiz. Davom etinglar. Tomosha qo'ying, kabinada. Talon bilan chek bilan keling. 10-marra solimlar e'lon qilamiz. Bolasiz bir fastavka qaytasiz gilam bilan. Ko'pkarimiz davom etyapti. Pastki marramizga Sarqo'rg'on Rasul polvon aziz do'stlar. Qosim hoji akamizning gelin vagi nomlati bilan Qosim hoji akamizning gelin vagi nomot otlari bilan Rasul polvon tashladi, omadlarini bersin. Doston, qani doston? Palvon bilan chek bilan keling. 10-marra solimlari. Hali talash tortish chopamiz. To'rt polvon. Tortishib, talashib choping yuqori marramizga Doston polvon aziz do'stlar. Rishtonni polvoni. O'tkir akamizni Oyqashqasi O'tkir aka Rishton. Rishton Sotali dadalari O'tkirbek akamizning Oy Qashqa nomlati. Omon. bo'lsin Dostonbek polvon. Sodali polvon shogirdlari Dostonjon polvon O'tkirjon akamizning qo'y qo'shgan avlodi bilan tashladi. Omon bo'lsin. Qoni pastki marramizga chapas polvonlar harakat qiling. 10 marra solimlari chopilyapti. Qoni halollaysiz, poklaysiz. Somonni ochib qo'ying. Qoni somonni ochib qo'ying, chiroyli kelyapti. Qoni Ikrom polvon halollaysiz, poklaysiz keldi yuqori marramizga. Omon bo'lsin. Katta Qo'shqor Ikrom polvon yuqori marramizga tashladi. 11 marra solimlari biroz bir pastafga. Qaytasiz bir gilam bilan ko'pkarimiz nom etyapti. Çek, qani azim çek. Bag'doddan Abdubakirni Abubakirni legendasi. Bag'dod Abubakir akamizning legenda nomlari bilan Ikrom polvon aziz do'stlar, Katta Qo'shqor Ikrom polvon tashladi yuqori marramizga. Abubakir akamizning legenda nomlari bilan Ikrom polvon tashlagan omadlarini bersin. Pastki marramizga Sodali polvon Sarqo'rg'on Farmon Hojibomiz o'g'illari Murod akamizning erkatoyi Erkatoy avlodlari bilan tashlab kelyapti, omadlarini bersin. Omon bo'lsin, talon bilan chek bilan. Marhum Ashir polvon nabiralari Temurbek polvon aziz do'stlar. Anvarjon o'g'li. Anvar akamizning o'g'illari Akmal akam petnashkasi bilan. Akmal akamizning petnashka nomlari bilan omon bo'lsin. Solimni bering aka. Petnashka nomlari bilan yuqori marramizga Bag'dod Qo'shtagirmon Alibek polvon aziz do'stlar. Bahrom aka doktorni bombasi bilan. Bahrom aka doktorning bomba nomlari bilan tashladi. Yuqoriga. Bomba nomlari bilan tashladi. Bahrom aka doktorning bomba nomlari bilan Qo'shtagirmon Alibek polvon tashladi, omadlarini bersin. Qoni chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. 12 marra solimlari chopilyapti. Bilan bilan. Oldiga. 13 marra solimlari chopilyapti. Gel abla. 13 marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Kutiraverasiz, Billovoy. Mashik mayda kerak emas, tezroq mayda kerak o'layver. Sezon, sezon. Qoni mahkam bo'ling. O'zbek so'miga chopas polvonlar. Biz dispensa dedi. Pastki marramizni polvoni talon bilan chek bilan aziz do'stlar. Bor zolim polvon tashlagan pastki marramizga omadlarini bersin. Bag'dod Faxriddin akamiz oti bilan Mustang nomlari bilan Mirzolim polvon tashlagan pastki marramizga yuqori chopilyapti. Qaynab-qaynab chopamiz. Omon bo'lsin Mirzolim polvon, Katta Qo'shqor. Bag'dod Faxriddin akamizning Mustang nomlari bilan. Qani Dilmurod polvon, mahkam bo'ling. Qani halollaysiz, poklaysiz, keldi yuqori marramizga, omon bo'lsin. Dima polvon, Dilmurod polvon, aziz do'stlar. Jasur akani. Palaxondan Yo'ldosh akani o'zi Shohona 3 8. Palaxon, aziz do'stlar, Yo'ldoshxon akamizning Shohona 3 8 nomlatlari bilan tashladi. Dilmurod polvon, aziz do'stlar, Uch ko'prik Palaxon, Yo'ldoshxon akamizning Qoraxon 3 8, Shohona 3 8 nomlatlari bilan, omon bo'lsin. Shohona 3 8 nomlatlari bilan. Haydagani tarbiyasiga o'tadi. Saidjon akamiz tarbiyasidagi otlar omon bo'lsin. Sardor polvon, mahkam bo'ling. Tevamarraga 100 ming moshinaga chaqiring, me'mori bor, bildiraman. Tushgandan keyin Tevamarra moshinaga chaqiring. Anvar xola, Anvar Jasur ukasi bor. Asadbekdan Anvar. Chorvoqdan Zaynabni hojini oldi. Uch ko'prik Chorvoq, Zaynobiddin akamiz otlari bilan. Maqtur endi Anvar aka. Keyingisida. Sardor polvon, Ravshan polvon, Ravshan hoji akamiz shogirdlari. Umarjonni Luma. Luma. Umarjon akamizning Lumar nomlari bilan tashladi. Sardor polvon, aziz do'stlar. Umarjon akamizning Lumar nomlari bilan tashladi. O'zbekistondagi chapas polvonlar O'tkir polvon, O'tkirbek polvon, aziz do'stlar, yuqori marramizga. Uch ko'prik Chalvoq. Kenagasda Zoirni chaqmog'ini. Keniga Zoir akamizning Chaqmoq nomlatlari bilan O'tkir polvon tashladi yuqori marramizga, omadlarini bersin. Keniga Zoir akamizning Chaqmoq nomlatlari bilan, omon bo'lsin. Hali pastki marramizga chopas. Pastki marramizga choping, polvon. Rasul polvon, maydonga qaytib oling. Qaytishiga 100 ming mana. Yuqori marramizga telefoniga yetkazib berasiz. Anvar akadan, Anvar. Anvar akamiz nomidan 100 ming so'm olasiz. Asadbek polvon dadasi olib kelsin, mehmonim bor. Yuqori marramizga markaziy telefoniga choping. Katta kenagaz Dilmurod akamiz o'g'illari Doniyor polvon. Qo'ng'irotdan Mirzakbar akani Qaysar. Qo'ng'irot Mirzakbar akamizning Qaysar nomlatlari bilan telefoniga yetkazib bering, mashinaga choping. Yaxlit 100 ming so'mga telefoniga choping. Shohjahon, telefoniga yetkazib bering. Bahodir polvon shogirdlari Doniyor polvon tashladi, omadlarini bersin. Shohjahon polvon, omon bo'lsin. Keldi yuqori marramizga. Qashqirmi? Yangi qishloq Dilmurod akamizni Dilshod aka meva furushlar, aziz do'stlar. Yangi Qashqar nomlati bilan Shohjahon polvon, aziz do'stlar. Yuqori marramizga yaxlit 100 ming so'mga tashladi, omadlarini bersin. Omon bo'lsin Shohjahon polvon. Uch ko'prik Yangi qishloq Dilshod aka meva furushning Yangi Qashqar nomlatlari bilan O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Shohjahon polvon, omon bo'lsin. Dilmurod Azizov YouTube, Instagram tarmoqlariga qo'shib olamiz. Ey, Voy, chopbash, chopbash. Mashinaga olib keling, polvon. Voy, Aka. chopbash. Polvon, mashinaga yetkazib bering. Mashinaga olib keling, polvon. Yashang. Mehmonga bering polvon, Mirzoli polvon. Voy, yo'q, Mehmonni talab etilasi. Teginma mehmonga. Ana endi choping polvonlar. Ana endi choping. Yuqori marramizga O'qchidan Shohjahon polvon tashladi aziz do'stlar. Aziz Xo'ja polvon shogirdlari. Uchko'prik, Yangi qishloq. Dilshod aka Mevafurushning Qashqar nomlati bilan tashladi, omadlarini bersin. Hali chopamiz, harakat qilamiz. Polvon bilan chek bilan Rishtonlar Jahongirga yangi otdi. Rishtonlar Jahongirga yangi otdi. Rishton Jahongir akamizning yangi otlari bilan Dima polvon, Saodali polvon shogirdlari, Dima polvon omon bo'lsin. Pastki marramizga chopgan Yodgorjon polvon mahkam bo'ling, keldi yuqori marramizga. Hoji qishloq Yodgorjon polvon. Yasha Dima polvon. Mehmonimiz Sherali aka fermer omon bo'lsin, pastki marramizga tashlab berdi. Ahmad akani otida, Asir polvonni o'g'li Ahmad akani. Osil polvon o'g'illari Ahmad akamiz otlari bilan tashladi. Sherali akamiz omon bo'lsin. Yodgorjon polvon aziz do'stlar, Hoji qishloq Marhum Ma'ruf polvon o'g'illari. Ot. Yekatit Burxonjon akamizning Admiral nomloti bilan tashladi. Yekatit Burxonjon akamizning Admiral nomlotlari bilan Yodgorjon polvon aziz do'stlar. Barcha maydonda birdek chopyapti, omon bo'lsin. Kecha Namanganda ularda ham sog'lomlar marralar zabt etdi, omon bo'lsin. Qoni qo'ylab chopamiz, polvonlar harakat qilamiz. 18-marra solimlari chopilyapti. Oxirgidan oldingi marra solimlarimiz chopilyapti. Hali maydonga qaytmay polvonlar o'z bekor bo'ladi. Abdusamad polvon maydonga qaytib oling. O'yin endi, o'yin bittasi o'yin. Sodali polvon telefoniga kelib keting. Hali keldi yuqori marramizga ololmaysiz. Hali chiroyli keldi, omon bo'lsin. Oxirgidan oldingi Qo'ylab chopamiz. Bitta borib kelgandan keyin oxirida e'lon qilamiz. Yuqori marramizga aziz do'stlar. Qo'qon Karmaydan Nomonjon Hojivan. Qo'qon Karmaydan. Qo'qon Karmaydan aziz do'stlar. Nomonjon Hojivan oq bo'risida. Nomonjon hoji akamizning oq bo'ri nomlatlari bilan Abdubakir polvon o'g'li Abdushukur. Abubakir polvon o'g'illari Abdushukur polvon omon bo'lsin. Pastki marramizni polvon aziz do'stlar. Ulug'bek polvon. Rishton Sirojiddin akamizning Azart nomloti bilan tashladi. Ulug'bek polvon omadlarini bersin. Rishton Savodali polvonni ko'rari omadlarini bersin. Oxirgidan oldingi marra solimlar chopilyapti. Polvon bilan chek bilan do'stlar. Rishtonni polvoni Hayotbek polvon. Rishtonning polvoni Hayotbek polvon pastki marramizga tashladi. Rishton Oxin akani 01. Rishton Oxinjon akamizning 01 nomlatlari bilan. Oxin 53. Oxin 53. Oxin akamiz 53. Marhum Ashrali polvon nabirasi. Marhum Ashurali polvon nabirasi omon bo'lsin. Ali Ikrom polvon halollaysiz. Oxirida oldinga deb qo'ying. Oxirgidan oldingi marra solimlari chopilyapti. Ikrom polvon mahkam bo'ling. Mana yuqori marramizga Ikrom polvon halollaysiz. Hali harakat qilamiz. Ikrom polvon halollaysiz, poklaysiz. Hali mahkam bo'ling, keldi yuqori marramizga. Omon bo'lsin, oxirida e'lon qilamiz. 20-solimlar oxirida e'lon qilamiz. Pastga borsa, pastga borsa Hali oxirida e'lon qilamiz. Borasiz. Yog'liq so'mgacha pas qaytasiz, bir gilam bir palos. Usti o'zbek so'miga choping oxir. 0,5 million usti. Yuqori marramizga Ikrom polvon do'stlar. Yuqori marramizga Ikrom polvon. O'ltarmadan Baxtiyorni to'ldiradi. O'ltirma. Baxtiyor raketani to'ldiradi. Baxtiyor akamiz raketani O'llar nomladi bilan tashladi Ikrom polvon. Hali pastki marramizga choping, o'zbek so'miga qaytasiz oxir. Bir gilam bir palos usti 0,5 million so'mga choping. Omon bo'lsin, to'yboshlarimiz pastki marramizga choping. Maydonga qaytib oling, ulog'ingiz bekor tashlayman. Tamom. Maydonga qaytib oling. Hali oxirida e'lon qilyapmiz, borasiz, yog'liq o'zbek so'miga choping. Qaytasiz bir gilam, bir palos, usti 0,5 million so'm. Polvon Samad polvon mahkam bo'ling. Samadjon polvon mahkam bo'ling. Mana shu to'rt tushib chopamiz, oxir bo'ldi. Oxir bo'ldi, yana solim keldi. E'lon qo'ydik. Oxirda ustiga solim tikib yuraveramiz. Oxirgi ustiga 100 ming. Oxirgini ustiga Asadbek polvon dadalari nomida yana 100 ming solim qo'shildi. Sherali nomidan ham 100 ming. Sherali akamiz nomidan 200 ming omon bo'lsin. Bir gilam bir xolos 1 million so'mga choping oxir. Omon bo'lsin solim bergan akalarimiz. Qaynab chopamiz. Devamligilarimiz. Pastga bordimi aka? Pastga bordimi? Polvon bilan chek bilan keling, polvon pastki marramizga o'zbek so'miga choping. Devamligilarimiz kelib keting. Hisob emas bu. Hisob emas bu. Polvon bilan chek bilan keng polvonlar. Tushmagan bo'lsa qayta chopaverasiz. Pastki marramizga yog'lik 100 ming so'mga choping. Chap tomonga ketib qoldi. Pastki marramizga yog'lik o'zbek so'miga choping polvonlar. Otangga rahmat. Молодец. To'rt yuzi to'rt bilan kelgan Ulug'bek polvon. Alosh polvon akalari Qo'qon Yoypal So'pi. Salohiddin aka fermerning 400 to'l nomzodlari bilan Qani oxirida e'lon qilyapmiz, borasiz. Yo'qlit o'zbek so'miga choping. Qaytasiz. Bir gilam, bir falos usti 1 million solimga choping oxir. Rishtonda boylar ko'paysin, omon bo'lsin. Ozodlik. Pastki marramizga Sotali polvonda bor ekan, yuqori marramizga Qo'qon Yaypan Ulug'bek polvon aziz do'stlar, so'pidan Salohiddin aka fermerning 404 nomzodlari bilan omadlarini bersin. Qaynab chopamiz polvonlarni, o'sh polvon akalari. Ulug'bek polvon so'pi Salohiddin aka fermerning 404 nomzodlari bilan omon bo'lsin. Hali solimni qaytarib omon bo'lsin. Hali pastki marramizga choping. Hali bobo polvon mahkam bo'lib qaytib oling, qaytib oling. Maydonga qayting polvonlar. Ularimiz bekor bo'ladi. Hali maydonga qaytib oling. Pastki marram. Sarvar polvon Obidjon o'g'li. Sarvar polvon mahkam bo'ling. Qani borib tushgandan keyin oxir. Bir gilam, bir falos usti 1 million so'mga chopasiz. Bugungi to'yimizni qahramoni kim? Qaysi polvon qaysi otbozga nasib qiladi? Riyosatda 500 ta sonda. Oxirgidan oldingi pastiga G'iyosiddin polvon. Bo'yda Oqqo'rg'ondan G'iyosiddin botir Rasul polvon. Bo'yda Oqqo'rg'ondan 500 nomlati bilan Rasul polvon tashlagan omadlarini bersin. Tamom bo'lsin. 500 nomlatlari bilan qani oxir bo'ldi oxir. Payfot bizga nasib qiladi. Pastki marramizga Sarvar polvon Rishtonni polvoni. Qarsak bormi? Qarsaklar. Omon bo'lsin, ko'tarildi. Va Sarvar. Xonadagi ko'tarildi, mahkam bo'ling, kelaversin, ko'ramiz. Qaysi polvon qaysi otbozga nasib qiladi Samonda qoladidagi. Mana Jafar polvon keldi yuqori marramizga olamiz. Yorlar omon bo'lsin. Jafar polvonlar, bo'ldi, teginma teginma. Bugungi to'yimizning mutlaq chempioni, mutlaq g'olibi do'stlar. Rishton Jasurbek polvon tashladi, omadlarini bersin. Qarsak bormi? Qarsaklar! Omon bo'lsin. So'x Gulxonboyning Boytumor nomzodlari bilan, So'xdan Gulxonboy akamizning Boytumor nomzodlari bilan omon bo'lsin. Ravshan hoji, Rustam hojilar shogirdlari omadlarini bersin. Yo'ldosh Ali, Aziz polvon. Aziz polvon o'g'li. Aziz polvon o'g'li, bugungi to'yimiz mutlaq chempioni, mutlaq g'olibi. Omon bo'lsin. Jasur polvon tashladi. Omadlarini bersin. Qani kelganlaring uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar. Rishton Jalayirdan Abduqodir akamizning sog'lik kelgan umrlar uzoq bo'lsin. To'yboshlarimiz umrlar uzoq bo'lsin. O'tganlarim joy jannatdan bo'lsin. Qani xush kelibsizlar. Barcha polvon otbozlarga omadlar tilaymiz. Mana shunaqa to'ylardan ko'pini bersin. Amin. Allohu akbar. Omon bo'lsin.